Rustam aka, avvalo assalomu alaykum. Terma jamoa kecha yig'inlarni boshladi. Rasmiy o'yinlar avvalo, fikrlar qanaqa? Ikkita muhim uchrashuv uchun hoji bilan sarlash boshlanadi. Yig'inni boshladik mana. Kecha boshlangan, men bugun qo'shildim jamoaga. Bo'ladi. Tayyorgarlik yaxshi deb o'ylayman. Sababi rasmiy o'yinlarda har doim baribir natija muhim bo'ladi. Shuning uchun tayyorgarligimiz yaxshi bo'ladi o'yingacha inshaalloh. Ko'ramiz o'zimizni nima deydi mahoratimizni, misol uchun kuchimizni, o'yinda taktik anaqalarimizni rasmiy o'yinlarda sinab olamiz. Sun'iy qoplamali maydonda o'ynash futbolchi uchun qanchalik qiyinchilik bo'ladi? Endi oxirgi marta to'g'risini aytsam, yoshligimda o'sha akademiya paytida sun'iy qoplamali o'ynagan bo'lsam kerak. O'ziga yarasha qiyinchiligi bor, maydon qattiq bo'ladi, to'pni sakrashlari o'ziga yarasha boshqacha bo'ladi. Unga ko'nikish uchun balki bizga ozgina vaqt kerak bo'ladi. Ertaga rasmiy mashg'ulot o'tkazamiz manimcha u yerda. Shunda yana ham o'yinga tayyorgarligimizga foyda bo'ladi deb o'ylayman. Inshaalloh xalaqit qilmaydi. Shu yoqqa terma jamoasi himoyachisi haqida nima deyolasiz? Stresh katanis ko'p eksperiment qildi, uchtali himoyachilar bilan o'ynab ko'rdi. To'rttali himoyachilar xos qanaqa? Baribir avlodlar almashuvi bo'ldi, tajribali futbolchilar ketdi. Endi hozir yoshlar ham chiqib kelyapti, sizlar ham borsizlar. Jamoamizda o'ziga yarasha yetarlicha konkurentsiya bor himoyada. Shuning uchun murabbiyimizda o'zida ham variantlar bor. To'rtta, uchta himoyada o'ynashga. Shuning uchun har qanday holatda ham murabbiyni ko'rsatmasini amalga oshirib, biz qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Baribir Turkmaniston va Eron terma jamoasi baribir ikkalasi ham kuchli komanda. Turkmaniston darajasi biroz pastroq bo'lsa ham, sun'iy qoplamada o'ynaydi, safar qiyin bo'lishi kutilgan. Eron terma jamoasi kuchli terma jamoa, hamma biladi. Shu himoyamizga Mehdi Talimi, Sardor Azmullaga qarshi o'ynasa qanchalik qiyin bo'ladi? Ularni o'rganib chiqib olsizlarmi spetsialni tahlil qilib, analiz qilib? To'g'risini aytsak, hozir bu narsadan qo'rqadigan holatda emasmiz. Sababi himoyamizga e'tibor bersak, Dan Qulov Turkiyada, Abduqodir Fransiyada, men Rossiyada o'ynayapman. Shuning uchun o'ziga yarasha tajribali hujumchilar bilan ko'p duch kelganmiz. Shuning uchun bizga bu muammo emas, kuchli hujumchilar bilan uchrashish. Kuzda faoliyat haqida nima bor? Bunda sezon qanaqa ketyapti? So'nggi uchrashuvlar. So'nggi uchrashuvlarda jamoamizda omadli o'yinlar 5 ta o'yindan beri omadli o'yinlar bo'lyapti. 4 ta o'yinda g'alaba qozondik, oxirgi 4 ta o'yinda. Shuning uchun yomon emas, to'g'ri, kamroq o'yin amaliyotiga ega bo'lyapman, lekin jamoamizda ishlar yaxshi. Shu kamroq so'nggi o'yinlarda nafaqat siz, balki Umar Rahmonaliyev ham zaxirada qoldirilyapti. Bunga sabab nima? Bu murabbiy qarori bo'lyapti. Oldin pastdan ikki murabbiy albatta murabbiy qarori, sababi biz borganimizdan keyin 2 marta murabbiylar almashdi. Lekin bu bahona bo'lolmaydi. Albatta hammasiga vaqt kerak. Yangi murabbiylarga ham o'zimizni ko'rsatishimiz uchun. Shu 1 yil oldin shu noyabrda terma jamoa yig'inida intervyuda aytgandingiz, 1 yil keldan keyin optimal formada bo'lamiz Osiyo Kubogi yaqin. Hozir terma jamoada holat qanaqa formasi? O'sha optimal formaga oxirgi o'rtoqlik o'yinlarimizni ko'rsangiz, jamoamiz yaxshi formada edi. Hozir aniq bir nima deya olmayman, sababi jamoa kecha yig'ildi, shuning uchun o'yinda ko'ramiz jamoamiz qanaqa holatda. Lekin kayfiyat yaxshi, futbolchilarda o'ziga yarasha yetarli mahorat bor. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Chaqiring, boramiz. Thank you.
atrof. Bengash bu mutsu. Martin!